Fransiyada nima bo'lyapti deb ko'pchilik so'radi, shu savolga javob beramiz. Fransiya prezidenti Macron, men uchun Macron, musulmonlarni terrorist dedi. Barchani. Bundan 4-5 kun avval Fransiyada borki musulmon endi tinch yashamaydi Fransiyada, tinch uxlamaydi degandek qildi va barcha musulmonlarni terroristga chiqardi va payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni karikatura qilishdi. Bu narsaning orqasida juda ham katta o'yin turibdi. Rekomendatsiya to'ldirib video ko'ryapsizlar, faqat o'sha narsalarni reaksiyani video chiqyapti. Bu joyda nima deya olaman? Bu joyda faqat biz kimni yaxshi ko'ramiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. Ular shunchaki bu narsadan foydalanishmoqchi. Ya'ni biz yaxshi ko'rgan odamni ular yomonlasa, biz ularga tashlanishimizni kutishmoqda va barcha musulmonlarni yomonga chiqazmoqda. Lekin bu narsa xato. Fransiya mahsulotlarini iste'mol qilmay, shunda ular o'zidan bankrot bo'lib qoladi. Sizlar musulmon mamlakatdasiz. Islom shunchaki boshqa din emas. Bu o'z qonunlariga ega o'zga dunyo, bu hayot va o'limga boshqacha munosabat. Taqvodor musulmon asla o'limdan qo'rqmaydi. Sizlar musulmon mamlakatdasiz. Islom shunchaki boshqa din emas. Bu o'z qonunlariga ega. Albatta islom dini g'alaba qozonadi birodarlar. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Alloh menga yer yuzini jamlab berdi va uni mashriqini yu mag'ribini ko'rdim. Meni ummatim mulki menga jamlab berilgan narsaga yetadi dedi Nabi sallallohu alayhi vasallam. Mana mashinamdan uzr so'rayman. Oyog'im tagi najosatni qo'yib olganim uchun rasmini. Bir ikki kun sabr qilib turadi. Endi mashina ham xudo xohlasa keyin yuvib yetamiz. Ben maşinemden huzur sorayım ben, necaset tıkıyın yanım için. Vala dizine. Hasbi Rabbi Cellallah, Cenn Muhammed sallallah. Ya Rabbi Subhanallah, La ilahe illallah. Hasbi Rabbi. This is America. Don't get you slipping up. Look how I'm living up.